Assalomu alaykum aziz muxlislar va yangi kirgan mehmonlar. Ortiqjon Jo'rayev kanaliga xush kelibsiz. Bugungi sonimizda arzon texnikalar bo'ladi. Yoqsa bitta-bitta like bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Esingizdan chiqmasin, reklama xizmatlari uchun telefon nomerlarimiz balanda. Qani ketdik, birinchi texnikamiz bilan boshlaymiz. Ana endi mini traktor ishqibozlari uchun ajoyib sastanadagi mini traktor bo'ladi. Samarqand viloyati Urgutdan sastanasi atlishni ishlab turibdi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan hamma agregatlari bilan birga beriladi. Tilichkasidan boshlab to chizil pulukchalari bilan birga. Bu ajoyib mini traktorimizni sastanasi ham zo'r, hamma joyi ishlab turibdi. Biron joyda rasxod yo'q, narxi $3,500 komplekt, yana kami bor. Kelishtirib beraylar, telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi Samarqand viloyati Tayloq tumanidan arzon T28 traktori sotiladi. Sastanasi zo'r, ishlab turibdi, yana videolari bu. O'zingiz ko'rib baholaysiz. Bu traktorimizga qo'shib telechkasi bor ekan, telechkan sastanalari ham normal, setkalari bo'l, yana chizili kultivatsiyasi bor. Hammasini qo'shib beradilar. Traktorda narxiga kelsak 300 million, hammasi komplekt, kami bor, kelishtirib beradilar. Telefon qilib yana narxlarni aytib bersangiz bo'ladi. Ana endi Samarqand viloyati Oqdaryodan ajoyib sastanadagi 3 kolesolik T28 traktori sotiladi. Stator akkumulyatori yangi qo'yilgan deyaptilar. Zadnomoz, korobka, motor hammasi zo'r. Biron joyda aybi yo'q. Narxiga kelsak 18 million, kami bor, kelishtirib beradilar. Telefon qilib qo'ygan ma'lumotlarni telefonda olishingiz mumkin. Yana bundan tashqari bu akamizda ajoyib sastanadagi T80 traktorlari bor ekan, 4 kolesolik. Buni ham holati yaxshi, naqadi holatda deyaptilar. Ishlab turibdi, bunda ham stator akkumulyatorlari bu. Joyda zavod bo'ladi. Yana telefon qilsinlar, qolgan ma'lumotlarni o'zimiz telefonda beramiz deyaptilar. Tortinmay telefon qilasiz. Traktorda sastanalarini zo'r deb qoldirganlar. Bu ajoyib T80 ni narxiga kelsak 25 million, yana kami bor, kelishtirib beradilar. Arzon T80 bemalol tortinmay telefon qiling. Qolgan ma'lumotlarni telefonda olasiz. Ana endi akamizni yana 3-chi texnikalari bor ekan, MTZ80. Bu traktorimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Hamma joyi zo'r deyaptilar. Motor qara motor, moy yemaydi. Korobka zadni mosti sastanasi udar deyaptilar. Rullari gidravlika. Bu texnikalarni hammasini sastanasi zo'r deyaptilar. Pul topish uchun atlishni sastanada hammasi prosta pul zalurligi uchun sotaman dedilar. Telefon nomerlarini pastda qoldiramiz. Bemalol gaplashishingiz mumkin. Bu ajoyib MTZ'ni narxi yakillik 65 million, kami bor, yana kelishamiz deyilgan. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni, texnikalarni hammasini, narxlarini aytib eshitib bemalol gaplashsangiz bo'ladi. Akamizning nomerlari har doim kidek pastda bo'ladi. Ana endi Qashqadaryo Shahrisabzdan ajoyib gaz 53 samosval sotiladi. Hamma joyi naqadda, dokumentlari joyida, biron joyida ayb yo'q. Salonni ichida magnitofon kolonkalar yaxshi qo'yilgan, radiator yangi, balonlar 90%, kuzufi har tomonlama bo'shatadi, nasoslari yangi qo'yilgan, narxi $4,500, yana telefon qilib qo'ygan ma'lumotlarni telefonda olasiz. Tortinmay telefon qiling, qo'ygan ma'lumotlar doimgidek telefonda bo'ladi. Ana endi arzonroq presaparat bo'lsin degan agalarimiz uchun Qashqadaryo viloyati Kosondan ajoyib sastanadagi 2018-yilda ishlab chiqarilgan presaparat sotiladi. Sastanasi yaxshi, hamma zapchaslari yangi qo'yilgan. Biron joyda aybi yo'q, narxiga kelsak 45 million, yana kami bor, kelishtirib beradilar. Telefon qilib narxlarini aytib bersangiz yana bo'ladi. Ana endi Qashqadaryo Kosondan Udar sastanadagi texnikachalar bo'ladi. Hammasini narxlarini bir boshdan tanishtirib o'tib ketaman. Boshladik bo'lmasa MTZ80X 3 kolesolik sastanasi Udar sastanada 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Hamma joyi radnoy o'ziniki deyaptilar. Biron joyda aybi yo'q, yana telefon qilib qo'ygan ma'lumotlarni telefonda olasiz. Bu traktorimizni narxiga kelsak 100 million, kami bor, kelishtirib beramiz deyaptilar. Bu traktorda yana ikkita tilichkasi bor ekan. Telefon qilasiz, uni narxlarini Adelni kelishsangiz bo'ladi. U tilichkalar Adelni sotiladi.
Anında presaparat süregen obunatçılarımız için 2017 yılda işlep çıkarılgan şu akamızda acayip sastanadaki presaparat borçlukları borukken bunu ham sotalla pul zalurligi için bu teknik alan amasını sotanmandayla telefon klas kogan malumotlarını telefonda olasız presaparatını sastanası udar sastanadan narxı 60 milyon kamı bor geliştirir verirli. Anında bu akamızda jatka ötüredigen aparat borukken traktör bilen birge T40'a moslap taklagamıza deyordular T40 traktörde hamma joyunu bir boştan remont kılınken hamma rasiski zapçasla koyulgen buron joyda buron aybi yok diyordular. Bu jatka traktörü bilen 80 milyon diyordular. Kamı bor geliştirip verirler. İkide teknike bitti agregat bitti akamızdaki telefon numaraları pasta bemalol telefon kısanız böyle. Kızlar için Navoi viloyati Kızıltepa tumanından udar sastanadaki T40 sotuladı. Hamma joyu polno remonttan çıkan diyordular. Buron joyda rasxodlik işi yok. Olup miniş kerak sastanacası udar yakında kraskadan çıkardık dediler. Hamma joyu zür. Telefon kılıp koyan malumotlarını telefonda olası. Oga ma'lumotlar telefonda bo'ladi. Narxiga kelsak 19 million kami bor kelishtirib beramiz deyilgan. Bu aytiladigan narx kanishdan kami bor kelishtirib beradilar akamiz. Telefon qilib bo'lgan ma'lumotlarni telefonda. Bu T40imizning egasi Rossiyada. Rossiyski mana bu yerda nomerlarini ham qoldiramiz. Bemalol bog'lanishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp bor. Akala videolarimiz yo'q ekan bo'lsa, likelarni bangillating kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani jingillatib qo'ying. O'zingizning fikringizni kommentariyaga obязательно qoldiring. Biz o'qib sizga javob qaytaramiz. Qani ketib yuring. Anında Samarqand viloyatidan MTZ80.1 traktori sotiladi. 1996 yılda ishlab chiqarilgan hamma joyiga garantiya deyaptilar. Traktor udar sastanada hamma joyi tuning qilingan. Chiqol polik hamma joyi buron joyda gapsiz bo'lishi mumkin emas deyaptilar. Telefon qilas qolgan ma'lumotlarni telefonda olasiz. Bu joyi MTZ80 ning narxi 100 million kami bor kelishtirib beradilar. Bu aytiladigan narx kanishni. Telefon qiling, telefon nomerlar pastda bo'ladi. Bemalol telefonda aytib bersangiz bo'ladi. Dalada bug'doy pishganda, paxta terimi kelganda, salarga qo'ying, salarga, salarga qo'ying, salarga. Videolarimiz yo'qam bo'lsa bitta like bosib qo'yasiz. Kanalimizga birinchi marta bo'lgan mehmonlarimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni maslahat beraylik. Eng yangi videolarimiz sizlarga ham birinchilardan bo'lib boradi. Like bosib qo'llab-quvvatlagan hamma obunachilarimizga kattadan katta rahmat. Sizda ham bo'lsa traktorlar, texnikalar, spes texnikalar, любой texnika tashabbus texnikalaringizni sotishga biz yordam beramiz. Sizda atiga bitta bangalatib like bosasiz, tamom. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, mavlon.